Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Ustuniy kanali. Do'stlar, bugungi video roligimizda biz sizlarga Magicar signalizatsiyalarni ishlash prinsipini va ishlash funksiyalarini tushuntirib o'tishga harakat qilamiz. Bu narsa juda ham kerakli mavzu hisoblanadi, chunki juda ham ko'p haydovchilarimiz pultda ustanovkaga kirishadi-ki, qanaqa tartibda ishlashini tushunishmaydi. Bugungi video roligimizda men sizlarga mana shu kabi Vestige pultlarimizni va 905, 906, 907 ham bir xil holatda ishlaydi. Bu ham Magicarni 906'ni Vestige holati, ya'ni Vestige firmaga nimasi bo'ladi, ishlab chiqarilgan. Atak Magicarni nimasiga qaray, savmesni desak ham bo'ladi bu narsani. Endi sizlarga shuni ishlash prinsipini va funksiyalarini to'liq ko'rsatib tushuntirib o'tamiz. Marhamat, ko'rib tomosha qiling, like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishingiz ham bo'ladi do'stlar. Hurmatli obunachilar, mana shu sizlar ko'rib turgan 906 signalizatsiyamiz, mana ekranda ortiqcha narsa yo'q. Mana shu oddiy obichni va bez otkazni holati hisoblanadi. Agar sizning ekraningizda ham mana mana shunaqangi qulf va chek yonadi, xolos, avtomobilda rasmi ko'rinadi, bo'ldi. Mana shu asosiy nima desam bo'ladi, ish ko'rsatmaydigan yoki bir funksiyasi yonmagan holati. Endi sizlarga eng asosiy funksiyalarni yoqib ko'rsataman. Dastlab birinchi funksiyamiz. Mana birinchi knopka, to'rtinchi knopka bitta bosib qo'yaveramiz. DRV. Bu funksiya nima vazifa bajaradi? Bu funksiya do'stlar, avtomobilda eshigini nima desa bo'ladi, yaqinlaysiz qulflanib, uzoqlaysiz ochiladigan holatga va bular baribir izikadaqa zo'r ishlamaydi. O'zidan o'zi ham qulflanib qoladigan holatga olib keladi do'stlar. Mana DRV, door lock, ya'ni valet holati desa ham bo'laveradi. Agar sizda mana shunaqangi holat chiqib qolsa, mana DRV turibdi. Ana shu DRV chiqib qoladigan bo'lsa, albatta bu qisqartirilgan yozuvi. Bu funksiyani yana bitta holat do'stlar, avtomobilga o'tirib, avtomobilda zavodit qilgan holatingizda avtomobil o'zidan o'zi qulflanadi. O'chirgan holatingizda o'zidan o'zi ochilish funksiyasini ham mana shu DRV bajaradi do'stlar. Endi buni o'chirish uchun nima qilamiz? Buni o'chirish uchun 1-chi va 4-chi knopka, ya'ni qulfni va kalitni rasmini bitta vaqtda bosib turmaysiz, bosib qo'yib yuborasiz. E'tibor beringlar mana. Hoppa. Mana. DRV off deyapti, ya'ni qulflanib qolish funksiyasi o'chdi. Endi sizlarga qolgan funksiyalarni ko'rsatib tushuntirib o'taman do'stlar. Mana 2-chi va 3-chi knopkani bosib qo'yib yuboramiz. PSV. Passiv. Bu narsa eshigingiz bitta ochilgandan keyin mashinani qulfini ochdingiz, eshikni ochyapsiz, eshikni yopib qo'yasiz. Bu ham signal bermasdan turib qulflab qo'yadi eshikni. Bu ham apasni holati do'stlar. Buni o'chirish uchun nima qilasiz? Buni o'chirish uchun mana 2-chi va 3-chi knopkani bosib qo'yib yuborasiz. Bosib turmaysiz mana. Bitta bosdim, qo'yib yubordim, mana joyiga kelyapti mana. Off deb funksiyani o'chiryapti. Endi yana bitta funksiyasini ko'pchilik bilmasligi mumkin. Pultda qanaqa holatda bezvuk qilsa bo'ladi degan funksiyasi. Bu bezvuk qilish uchun siz 1-chi va 2-chi knopkani bitta bosib qo'yib yuborasiz mana. Mana batareykaning yonida kolonkaning rasmi yo'q bo'lib qoldi. Bu pultda, ya'ni signalizatsiyaning bezvukni holati. Endi yana bitta bossamiz, 1-chi va 2-chi knopkani bosib qo'yib yuboramiz. Mana batareykaning oldida kolonkaning rasmi chiqdi. Bu degani pultimiz endi ovozli funksiya bilan ishlaydi degan ma'noda bildiruvchi funksiya hisoblanadi. Endi yana bitta narsa bor. Ko'pchilikda bolg'an rasmi chiqib qoladi. Mana 1-chi va 3-chi knopka mana. Bosib turamiz. Mana bolg'achani rasmi chiqib turibdi. Ya'ni bolg'achaga taqiq belgisi berilgan rasm bu. Bu nimani anglatadi? Bu narsa sizda chiqib qoladigan bo'lsa, bunda pultingiz mana bunday qilib kelib urilganda yoki avariyaga tegilganda sensor datchigi ishlamaydi. Ya'ni shok sensori deb yozib qo'ygan sensor datchigi sizga signal bermaydi. Bu narsa yonib qolsa, apasini holati mashinangizga biroq tegsa bilmaysizda, bu signal bermaydi. Buni o'chirish uchun nima qilasiz? Buni o'chirish uchun 1-chi va 3-chi knopkani bosib turasiz mana. Bo'ldi. Mana bolg'achamiz yo'q bo'ldi. Endi mashinani qulflab qo'yganimizdan keyin avtomobilimizga kelib biror kim tegadigan bo'lsa, avtomobil bizga signal beradi. Endi sizlarga boshqa qo'shimcha funksiyalarni ko'rsatib tushuntirib o'taman do'stlar. Do'stlar, endi sizlarga yana bitta asosiy funksiyalardan bittasini ko'rsatib tushuntirib o'taman. Bu narsa juda ham ko'pchilikda bo'ladi, ustaxonalarga juda ham ko'p, bizga ham ko'p kelishadi, zras boshqalarga ham ko'p borishadi. Avtomobilda yurmay qolyapti, ovoz chiqmay qoldi, yo'q, bagaj ochmay qoldi, svetlar yonmay qolyapti degan holatlar keladi. Bu narsada qanaqa holat bo'ladi? Mana 1-chi va 3-chi knopkani bitta bosib qo'yib yuboramiz mana. Mana avtomobil tepasida 4 ta Z yozuvi turibdi. Bu yozuv nimani anglatadi? Bu yozuv
Yani sizde ornatır, pultunu, sizde avtomobilinizde ornatırken signal edilse, avtomobilinizi fakat kulüfleydi ve açadı. Bunu kurgulamaydı, yürgüzmeydi, avarin geçer olaydı yokmaydı, avazam çıkmaydı, bagajam işlemeydi. Kuru bir iki tane açadı bana. Bir iki yaptı, aç yaptı. Yürgüz öğrenmezsiz, atkaz biri uğradı bana. Gördünüz mü? Yürgüz işgeyim, bagaj kınopkiyim, atkaz biri uğradı. Sizde en başta kanka kualat olsa, demek pultizde turtta Z yazılı yanıp kaladı. Şimdi siz bunu kanakları çıkarıp alışız gerek. Bu narsani o'chirish uchun, bu funksiyani yo'q qilish uchun birinchi va uchinchi knopkani bitta vaqtda bosib qo'yib yuborasiz. Bosib turmaysiz. Bosib qo'yib yuborasiz. E'tibor bering mana. Bo'ldi. Bitta bosib qo'yib yubordik. O'shani hisobiga ZZZ funksiyasi o'chdi-da, hamma joy ishlashni boshladi. Avarinkalar, avtomobilni yurgizish ishlari, bagajlarni ochishlari hamma funksiyasi ishlashni boshlaydi. Mana hozir yurgizishga komanda berdim. Avtomobilimiz zavodet bo'ldi. Mana pultga yurgizdi degan signalni beryapti. Endi avtomobilni o'chiramiz-da, keyin qolgan funksiyalarni ko'rsatib tushuntirib o'taman. Avtomobilimizni o'chirdik. Endi do'stlar, sizlarga menyularni tushuntirib o'taman. Pultni soatini to'g'irlash uchun nima qilish kerak? Pultda o'zi bezovik bo'lib qolsa yoki qaysidir bir vaqtda o'zidan o'zi zavodit bo'ladigan holatlar vujudga kelib qolsa nima qilish kerak? Buning uchun bizga pult funksiyasi, funksionalni vazifasiga kiramiz. Buning uchun 2-chi va 3-chi knopkani bosib turamiz mana. Mana menyusi, menyu holat chiqdi. Birinchi menyuga chiqadigan narsa bu soat bo'ladi. Mana qurilish knopkada soatni o'zgartirasiz mana. 8 9 10. İkinci knopkada daqiqani o'zgartirasiz. Minutda, ya'ni mana ketdi. 50 51. Üçüncü knopkani bossangiz, keyingi funksiyalarga o'taradi. Temperatura, vibratsiya on off. Buni mana yoqib qo'yadigan bo'lsa, mana pultimiz vibratsiyada ishlaydi. Mana pult o'zi vibratsiyada ishlaydi. Ovoz yo'q bo'lib qoladi. Men o'chirdim, endi pultda o'zini ovoz chiqishdi, boshlaydi. Yana üçüncü knopkani bosamiz. Bu telefon nima desam bo'lar? Siz bilan qo'lingizdagi pult bilan mashinani bog'lab yurish qanday hisoblanadi? Ya'ni oldidagi nima desam, sensor datchik desak ham bo'laveradi. Bu do'stlar, budilnik. Bitta ma'lum bir vaqtga qo'yib bersiz, avtomobil har kuni o'sha vaqtda yuraveradi. Hozir bizga uni funksiyani kerak yo'qligi uchun o'chirib qo'yganmiz. Yana 3-chi knopkani bosamiz. Mana. Budilnik. 4-ta funksiyasi, 4-ta yo 5-ta funksiyasi bor xolos. Endi bizga menyu kerak emas, shuning uchun menyudan qaytib chiqamiz. Buning uchun yana bir bilan 2-chi knopka bilan 3-chi knopkani bitta vaqtda bosib turamiz mana. Mana do'stlar. Biz qo'ygan soatga saqlanib qildi mana. 10:52 deyapti. Soligidan moshdan ichi ham qizib ketyapti. Ko'rdilaringa? Xo'sh, sizlarga do'stlar, avtomatik ravishda qulurlanib qolishi, ZZ holatini qanaqa ravishda chiqarilishi, passiv holatda qanaqa ravishda chiqarilishlarini barchasini ko'rsatib tushuntirib o'tdim. Bu narsalar do'stlar, buni funksiyasi ko'p. Hozir men tushuntirsam videomiz 1 soatga yaqin borib qoladi. Faqatgina men sizlarga hozir tushuntirgan narsalarim bu pultda elementarni funksiyalar hisoblanadi. Ya'ni har doim hamma pultda bo'luvchi funksiya hisoblanadi. Endi qolgan funksiyalarni yoqish uchun ichkariga kirib ancha titish kerak. Siz u funksiyani yoqish uchun ancha vaqt sarflashingizga to'g'ri keladi. Lekin hozir sizlarga ko'rsatganim farzandingiz bilmasdan bosib qo'yish mumkin yoki o'zingiz bilmasdan bosib qo'ysangiz, mana shunaqangi o'zidan o'zi yurgizadigan, o'zidan o'zi o'chiradigan yoki har xil holatda kerak bo'lmagan vaqtda ham pultni qulflab yoki ochadigan holatga vujudga kelib qoladi. O'sha narsalarni ustaxonaga eng ko'p keladigan, "Uka, mana shu yonib qoldi, uka mana bunaqa bo'lib qolyapti, yo usta mana bunaqa bo'lib qolyapti" deydigan holatlarni sizlarga ko'rsatdim. Значит, bu narsa sizni ham signalizatsiyangizda bo'ladigan va kuzatiladigan holat hisoblanadi. Xo'sh do'stlar, sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan va qo'limizdan kelganicha, ahlimiz yetganicha tushuntirmoqchi bo'lgan ma'lumotlarim shulardan iborat. Agar videorolingimiz ma'qul kelgan bo'lsa, bitta like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yib qo'ysangiz ham bo'laveradi do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling. Rahmat sizlarga. Alloh rozi bo'lsin do'stlar.